Shundaylar bor, roza tutib o'zga oro zeb qo'yadi. Ikki gapning orasida men rozaman deb qo'yadi. Kuni bo'yi din ilmidan safsatayu yolg'on to'qir. Iftor chog'i duosini qog'oziga qarab o'qir. Duodan so'ng chala chulpa amri ma'ruf so'zlab qolar. Qorni to'ygach shosha pisha tamakisini izlab qolar. Nafsi g'olib kelsa agar Xudoni ham avrab qo'yar. Ro'zadan so'ng qazosini tutaman deb aldab qo'yar. Qayg'urmaydi iymon uchun, na shan uchun, na or uchun. Hamza bobo yozganidek ro'za tutar iftor uchun. Masjid borar xo'ja ko'rsin, soxtalikni soz qo'yadi. Men jumaga keldim deya Instagramga post qo'yadi. Och yurmoqlik ro'za bo'lsa, iftor chog'i nima yeysiz? Million qashshoq yurgan odamlarga nima deysiz? Bir oy tutgan ro'zangizga balki haqning savobi bor, lek birodar, ortda qolgan 11 oyning javobi bor. 11 oyning javobi bor.